Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bizda navbatda горка miz bor. Materiali akril, orqalari зеркала bo'ladi. Bu отдельно отдельно hovliga, этаж ga bemalol sig'adi. Taylar bitta butun bo'ladi. Uchga bo'linadi. Holatlari ideal. Chiqadi, xudo xohlasa, aybi yo'q. Hamma yo'g'i joyida. Mana. Material akril. Albatta, mana bizda span yangi turimiz trimosi bu. Mana bu shkafi. Ikki eshik alohida ham bo'ladi. Bir tomoni полка, bir tomoni вешалка. Спальник si, тумбочка si, спальник da holat ikkita тумбочка si bor. Matraslari yaxshi. Taylar dispi. Bunda размер 1,62 yun bo'ladi taylar dispi. Tepa tomonlari yana ochiladi. Holati ideal holatda. Buni narxi 2 million 500 ming qilib beramiz. Спальник, ya'ni komplekt obuna bo'lib, qaychi bo'lsa, qo'llab-quvvatlab qo'ysalar. Bu narx, stengamiz narxi 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Tiniq holatda, akril materiali.